Kesh. Tamam hani kan şu tulada bitta qo'y so'yib, invalid bo'lib qoldi, oyoq qo'li ishlamadi. Kimni? Qo'rqqanda? Oyoq qo'li ham bu tildan ham qoldi. Qo'rqsa nima bo'ladi? O'sni olmaganda vahi bor. Domla qo'yib qo'ydi. Qo'rqmasa ishtimaydi. Aravachada. Masalan, doktorga borsa qon topshiradi, analar. Ana shundan qo'rqarkan, shudan ketib qoladi. Eng yomoni. Bo'lsa qancha Qani? Shoshmang. Boshini olay. Men ukoldan qo'rqmayman, manotdan qo'rqaman. Bidura. bit urganda dizdagi ayni bir nima bo'laman. Mana Lekin lezva kesadi. O'ri borku, chiyon, ana shundan qo'rqaman. Ular yomon chaqadi. Ya, menga yo'qmaydi. Badanim olib o'tib shuncha. Asalarini yaxshidan chapqa o'rdi. Ya, u asalari boshqa, asallarni. Ari boku shunday taladim ani bo'ladi, na qochishimni bilaman. Na gapirishimni bilaman. Asalari chaqib turib o'lib qoladi. Bilamiz. O'zimizda afg'on o'ri borku, sariq plasmas. U yomon u. U o'lmaydi, ular chaqaveradi. Qani polvonlar olinglar. Mana nasib etsa 7-chi qo'yimiz bu. Yog'anda eling. Moskovskiy oblastga bizlar. Qo'ylarimiz so'yib qurbonlik. Bo'ldimi? Ha, tayyor. Ishlang. Yaxshi. Ikkitadan tortib tayyoring yo'q. Hozir. Xudo mana hozir buni endi terilaymiz. Dumbasi kichkinaroq ekanda-mi? Dumbasi yo'q. Ha, boya aytganda sportivni qo'ydi bular. 6-7 oylik qo'zilar. Ha, ular yosh hali. Yosh qo'ylar. Aslida buni olib qarasangiz, bolalarni boqish kerak. Ha, buni yemlab boqsa yaxshi bo'lar. Yemaganda. Ular galovga o'tib, Bu 2 minutda necha soat, necha minutda nima bo'lyapti-ku? Hadi mana. Uch qo'lyapti. Ha, 2 minutda. Yo'q, uch kun. Uch o'chiring o'zingiz.